Oxirgi 2 hafta davomida men sizlarga Amerika Qo'shma Shtatlarining Alaska, Pensilvaniya va Nyu-York shtatlari haqida eksklyuziv videolarni Mr. Otabek TV kanali orqali ko'rsatib berishga harakat qildim. Lekin ba'zi bir obunachilarimdan e'tirozlar, savollar qolaversa, takliflar tushdi. Mana shunday videolarni O'zbekiston haqida ham olsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Shuning uchun ham biz bugun Samarqandga yetib keldik. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va O'zbekistonning tarixiy faxri Registon maydoniga xush kelibsizlar. Bugundan boshlab barcha videolar aynan O'zbekiston haqida. Demak, bizni kuzatishda davom eting va Mr. Otabek TV kanalida hamda O'zbekistonning barcha chiroyli shaharlarida ko'rishguncha qishlog'im Nyu-York va assalomu alaykum Samarqand.